Yutdim, yutdim, yutdim. Do'stlarim, bitta grif mendan. Kayf qilamiz, kayf. Ko'rolmaslar ko'rib qo'ysin, bunday sevgi olamda yo'q. Yulduz to'la tun aytsin, bunday go'zal dunyoda yo'q. Kalib, блин. Yana yutqazdim. Yo'q, albatta yana o'ynab yutib olaman. Ey, qarzni kimdan olsam bo'ladi? Qarzni kimdan olsam bo'ladi? Ya, menga qara aslidan. Qanday Matisni yuribsanmi? Yangi biznes boshlaganman. Agar shu Matisni menga bersang, senga bir oyda yangi Gentra qilib beraman. Rostdanmi? Ishon, rost. Roziman. Ay! Yana yutqazdim, yana yutqazdim. Yo, o'zingni bos, hammasi joyida. Yana o'ynayman, yutib olaman, pullarimni qaytarib olaman. Kimdan qarz olsam ekan, a? Obbo do'stim, ey, puldan qiynalib qoldim degan. Manda do'sting bor, nima g'am bor. Katta biznesim bor-ku, qo'llamasam nima qilib yuribman. Texno Cityda yangi aksiya ketyapti ekan. Nomingga kirdi yo'qmi? Yo'q, top-tozaman. Nomingga bitta voy texnika chiqaramiz. Qo'rqma, rangi oqarmasa o'zim to'layman. Menga ziyoni yo'qmi, jo'ra? Ishon, o'zim to'layman, rost. Mana do'stim, men senga aytgan Texno City. Assalomu alaykum. Texno Cityga xush kelibsiz. Bizda 7 kilolik 7 avtomat kir mashinasi atiga 189 ming, 43lik Smart Monix televizori atiga 129 ming, кухонный уголок xon taxtasi bilan atiga 79 ming, Honor X6c telefoni 119 ming, Rich gilami 3 ga 5 69 ming, Nafis gilami 2 ga 3 atiga 18 ming. Ko'rdingmi? Aksiya dodasi Texno Cityda o'zim to'layman. Ko'rolmaslar ko'rib qo'ysin, mendayin tentagi dunyoda yo'q. Dunyoda yo'q. Xbet o'ynamanglar. Menday xor bo'lishingiz aniq. Sadaqa qiling. Sadaqaratli balo deyishgan. Oxir marta bitta o'ynay, balkim yutarman, ha. Papà l'americano.